inson hayotida shunday lahzalar bo'ladiki, u bir zum to'xtaydi, orqasiga qaraydi va o'ziga bir savol beradi. Men bu hayotda qanday iz qoldiryapman? Shunday savollarni o'ylashga undaydigan, qalbni larzaga soladigan kitoblardan biri Abdukarim Mirzayevning Tushimda qiyomatni ko'rdim nomli asaridir. Kitobning nomi ham bejizga tanlanmagan. Qiyomat inson o'z amallari bilan yuzma-yuz keladigan kun. Tush esa uyg'onish uchun berilgan bir ishora kabi. Bu kitobni o'qir ekansiz, siz ham beixtiyor o'zingizga savol berasiz. Men kimningdir ko'nglini og'ritmadimmi? Yaxshilik qilishim mumkin bo'lgan paytda uni kechiktirmadimmi? Bu kitob sizni shunchaki mutolaaga emas, o'zingizni anglashga, hayotingizga nazar tashlashga va yaxshilikni bugundan boshlashga chorlaydi. Kitobdagi hikoyalarda turli taqdirlar, turli insonlar va hayotning achchiq-chuchuk haqiqatlari aks etadi. Har bir qahramonning boshidan kechirgan voqealari bizni bir savol oldida qoldiradi. Inson bu dunyoda aslida nima uchun yashaydi? Kimdir mehrga muhtoj, kimdir bir og'iz shirin so'zga kutadi, kimdir esa umri bo'yi qilgan xatosidan afsuslanib yashaydi. Kitobdagi qahramonlar taqdiri orqali biz hayotning eng oddiy, ammo eng buyuk haqiqatlarini anglaymiz. Agar bugun barcha amallarim oldimga qo'yilsa, men bunga tayyormanmi? Ammo shu savol kitobni o'qigan har bir insonni o'z hayoti haqida o'ylashga majbur qiladi. Agar siz hayotiy voqealar, ta'sirchan taqdirlar va chuqur ma'noga ega hikoyalarni sevib o'qisangiz, Abdukarim Mirzayevning Tushimda qiyomatni ko'rdim kitobini albatta mutolaa qiling.